Selamun aleyküm. Dostlar, bu kısımda Matislerden bastık. Andijon avtobozoridan. Bugün yakşamba, xudo xolosa 9-yanvar yanvar. Chiroyli qilib, yangilaridan hamyonbop qilib, video qilib tayyorlashga harakat qildik. Variant botlari bor. Like bosib yasizlar, xudo xolosa. Kamchiliklari bo'lsa, oldindan uzr. Kommentariy yozib qo'yasizlar. Mana Andijon avtobozoridamiz. Bugun yakşamba. Katta bozor. Mashinalar qismidan. Sağ bo'linglar. 2018 yılda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar. Navbatdagi bestimiz oq rangda mana. Qiziquvchilar bo'lsa balon orasizlar. Balonlar yangi ekan aka. Yurgani qancha? 77 ming. 77 ming yurgan. Gazi bormi? Gazlari bor. Luks konditsioner bu. Luks konditsioner. Xo'p, akkumulyator holati. Motor ochilmagan, yaxshi. Konditsioner. Gazi bor, 65 talik temir. 19. Xo'p. 19 yili. Gaz. Xo'p, kirilovdami petno? Masjidda petno bor. Balon ham yangi bosilibdi. Xo'p, ishi holati polik sidinalar mana ko'rib turibsizlar. Yurganini aytdik, magnitofon. Mustang yoz aka. Bo'ldi, bo'ldi aka, qo'yamiz. Xo'p, zapaski tushmagan. Cho'qilari gaz balon 65 talik, 2019 deyshti. Cho'qilari aka, narxi necha pul ekan endi buni? Narxini 5.5 ni ozgina o'tib beramiz. 5.5 kami bor. Yaqinroq qilib aytyapsizmi? Dokumentlar behijolat. Behijolat. Variant yo'li bormi bunga? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqdga. Sizga tirichilikmi, dehqonchilik? Tirichilik aka. Tirichilik mashina. Shu yerda mashinasi? Ha, Andijon tug'ilgan, Andijonda tug'ilgan, mashinada o'sgan. Bo'ldi, yap yo'q. Prezi emas. Telefon raqamingiz? 95'lik. 95'lik. 047. 047. 03 23. 03 23. Bola oladı. Bank orqali qila olamiz mi? Bankni endi o'zlari. Variantga? Variant yo, bank qilsa qila olamiz. Bank orqali bita oladi, telefon qila olasizlar. Kelishtirib, xudo xolasa. 5 ta yon beraman endi aka. 5 tepasida. Tepasidanmi? Bola oladi. 5 tepasida ekan, telefon qila olasizlar. 2014 89 ming yurgan stanoy rangda bestimiz mana ko'rib turibsizlar. Xo'p. Gazi bor buni aka? Gazi bor. Kraskasi qanaqa? Kraska toza. Mana balon. Kraska toza 2014 best. Xo'p, eshik holati polik sidina zavodski holatda. Salafanlar taqib chiroyli qilibdi. 89 ming yurgan. Magnitofon bor. Gazi bor. Bu ham beskan desanglar. Xo'p, akkumulyator holati. Kraska toza deyishdi, gazi bor. Motor ochilmagan endi, 89 ming yurgan, balonlari yumshoq, o'rta holatda yursa bo'ladi. Agar erkak kishi bo'lsa, ber Alloh barakasini, buyum olyapsan. Erkak kishi bo'lganda 72 ga bermasdim. Aka, mashina orqasi. Erkak kishi bo'lsa 72 ga bermadi. Ochilmabdi-ku. Benim pitip kessin. Osna azop boladı. Doğrusu. Barak Allah barak. Kaç kilo basayım? Barakasını yerime sokayım. Barakasını. Peki bana özür dilerim. Koyabiliyorum. Bu söz mü? Yaman nak atma yaptım. Yaz bana 65 talik. İnsan bana ait bilmez. Doğrusu. Mesela baş baza biliyorum. Bu söz mü? Bir kalp. Bunun üstü neç bilirken ki? 5000 yap. 5000 kami bor. Kelishtirib beriladi. Buni bermaganingiz bo'ldimi aka? Sir bo'lmasa. Naqdga 44 ga beraman. 44 ga bermadingiz, qo'shilsa yuradi. Bu ham gazlari bor.
tayyor mingana, xudo xolasa. Bu ham naqdi ketadi. Bank orqali qilib bera olamizmi? Bera olamiz. Bank orqali bita oradi. Telefon raqami bunisiga 97lik 969 1505. 1505 raqamlarga telefon qila olasiz. Bozoringiz bersin. Assalomu alaykum, Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonlashdi. Miroxtor 800 rubldan sotyapmiz. Saminlar semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi, Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joy namozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joy namozlari ham juda kashisli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Bujelik xildan ortiq dori-darmondan odam sog'ligiga kerakli hamma narsamiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. 2018-yil ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar. Biz xo'p, kraskalari toza aka. Benzindan bu? Gazlar ham qo'yilgan. Yap yo'q, balonlari yangi, kraskalari toza. Yurgani qancha buni? 96.000. 96.000 yurgan. Xo'p, mana balonlari. Yangisidan so'ragan obunachilarga. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar. Eshik holati ichlari zavodskiy holatda turibdi. 96.000 yuribdi mashina. Bu 2018 gazı bor. Bu beskan seneri ekan ha? Putlari bor ha? Akkumulyator holati. Gazı bor, kraska toza. Arqa salon. Tezgasi tushib ketdi. Gazi ham mana yangi holatda, arqalari mana tonirovkalar qilib chiroyli qilib chiqishibdi, lekin best. Narxi nechta pul aka? Buni 5800 deyapti. 5800 kami bor. Dokumentlari behijolat. Behijolat, generalni ham bo'ladi, ol hisobni ham bo'ladi. Hammasi bo'ladi. Notarisda bo'lsa bo'ladi. Bo'ldi, yapti. Variant yo'li bormi? Bo'lib berishga. Faqat naqdga. Bermaganimiz sir bo'lmasa naqdga. Mashi bozormi, o'tgan bozormi? Yo, hali buni birov o'tgan yo'q. Baho berishmadi. Ha, birinchi bozor. Qancha endi bir 5 ta yomerda qilsinmi? 5 tepasida gapiradi. Teparog'ida. Telefon raqamingiz? 91lik. 91lik? 496. 496. 2077. 2077. Qayerda mashinasi bu aka? Andijon shahardagi. Andijon shahardagi mashinasi, telefon qila olasizlar. 2006-yilda ishlab chiqarilgan Best ta bu aka. Best oq rangda. Kraska qanaqa ekan bunda? Kraska elbetlarda bor aka. Eda beda bor. Olda arqa butun ha? Yurgani qancha? 1-200-300 yurdimi? Pulti bor ha? Pulti bor. Pul uchun. Xo'p, beskan desanglar, gazi bor. Motor rasxot qilmaydi. Motor rasxot yo'q. Bu beslik bo'lyapti. Ishi holati, lilolim polik chexol bar. Dehqonchilik ekan mashina, telefon qila olasizlar. 227000 yuribdi. 227000. Arqani kalitni ochamizmi? Ochib bering, bitta ko'rsatib bering. Qo'l yamalari sotiladigan qo'lga mashinasi. Gaz 31, gaz 30. Temir 65 talik. Narxi nechta aka?
3.5 kami bor. Kelishtirib beriladi. Dehqonchilik sizga bu? Dehqonchilikda. Variant yo'llari bormi bir ishonarli odam bo'lsa? Ishonarli odam bo'lsa 1.5 2 ming puli borga variant qilib beraveramiz. 1.5 ming 2 ming puli borga bank orqali uy variantdan qilib bera olasiz. Sizga dehqonchilik dokumentlari behijolat. Shu yerdagi mashina? Shu yerda. Bo'laveradi. Telefon raqamingiz? 94lik 387 0727. Bermaganimiz bo'ldimi sir bo'lmasa naqdga? Birinchi bozor aka. Hali baho berishmadi, telefon qila olasizlar. Ustipasida bitadimi? Teparog'ida, yonverida qilishaversin. Xo'p. 2009-yilda ishlab chiqarilgan dehqonchilik bu aka sizga? Dehqonchilik bestimiz mana ko'rib turibsizlar Andijondan. Dehqonlardan. Kraskalari qanaqa? Bor. 30% 30% kraska bor. Kaltaga yo'qmi aka? Strashni. Strashni kaltaga yo'q. Yurgani qancha buni? 300 ming yurgan. Bravo. 300 ming yuribdi mashina. Gazi bor. Best conditioner. Xo'p, bestimiz mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, mana balonlari. Xo'p, ishi holati, linolum poli chipul. Assalomu alaykum. 300 ming yuribdi mashina, magnita bo'lar bor. Ko'rinishlari dehqonchilik ekan mashina. Mana gazi bor. Ichida odam bor ekan, ko'rsatmadik. Narxi necha pul aka? 3800 deb biz kelishamiz-da. 3800 kelishtirib beriladi. Variant yo'lichi. Bir ishonarli odam bo'lsa. Kredit banki ham bor. Agar bankga kelish bo'lsa nima qilamiz? Qancha banki bor? Puli bo'lsa biz bankni yopib olamiz. Bo'ldi, bank qancha bor? 13 millionmi banki qancha? 13 million banki bor. Hozir to'lasam 14 million qolgan bor. Ha, hozir to'lasa 14 million qolgan. Sizlarga necha pul beradi o'shanda? Kim? Oladigan odam. Yo, masalan men naqqa sotadigan bo'lsam 14 million to'lasam qutulib ketaman. Qutulasiz. Agar olaganda qasi bilan to'laydigan bo'ladigan bo'lsa 18 to'lash kerak edi. 9 mingdan. Xo'p, aslida sizga necha pul beramiz? Misol, banki bilan olaydigan bo'lsak. Banki bilan olaydigan bo'lsangiz, menga telefon qila olsin, ma'lumotlarni berasiz. Ha? Narxi necha pul edi buni? Narxini qanaqa deding? Nima? 3700 kelishamiz. 3700 kelishtirib beriladi. Bu bermaganinglar bo'ldimi naqdga yetdimi? Yo'q, bozor qilib ketishadi. Birinchi bozor. 3 ta yonverida qilasizmi? 3 ta yonverida? 3 tepasida. Tepasida. Qayerda mashinasi bu? Kulani. Kulani mashinasi. Telefon raqamingiz? 97lik. 97lik? 272. 272. 2388. 2388. Ha? Telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersin. 2009-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar Andijondan Matisimiz oq rangda. Pultlari bor ekan aka? Bor. Pultlari bor, best oq rangda. Kraskalari qanaqa? Shopir tomon kirilo eshigi. Shopir tomonda kirilo eshigida. Qolgan joyi toza. Qolgan joyi toza. Arqa eshigida yo'q-a? Bo'ldi. Yurgani 227 ming. Yurgani 227 ming. Yopiq. Akkumulyator holati. Gazi bor. O, best conditioner ekan bu. Best conditioner. Motor holatda. Motorlari yaxshimi aka? Motor 1 gram motorlar sotuyor. Gap yo'q. Pulti bor. Balonlari mana. Mashina qulibmi? Ha, qulib. Otsa bo'ladimi? Hatto ochmayapti. Ichini ko'rsatmasak bo'lmaydi, aka. Kraska shopir tomonidagi eshik bilan kiriladi. Xo'p. Yilonim polik chiqul. Mana ichlari. Yurgan 227 ming yurgan magnitofon bor. Mana arqa salon. Mana.
Gazı 65 talik. Çokilere joyda tanirovkalar qilingan. Aka nech pulga beramiz endi buni? 4000. 4000 kami bor. Xo'p, dokumentlar behijol. Variant yo'llari bormi? Yo'q. Faqat naqdga. O'zim mashinamni. O'z mashinangiz. Aytgan hujjatni bo'laveradi. Bo'laveradi aka. Bu bermaganimiz bo'ldi mahalla ko'ydami, mashina bozordanmi? 3.5ga bermadim. 3.5ga bermadingiz, qo'shilsa yuradi. Telefon raqamingiz? 95. 95lik 078 078 8117. 8117. Qayerdagi aka bu? Andijon shahar. Andijon shahardagi telefon qilaverasizlar. 2011 yılda ishlab chiqarilgan bestimiz maloshli rangda, qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar Andijondan. 30% kraskasi bor ekan atrofida. Ichiga o'tmagan deyshti. Hoppa. Motorni ko'rsatamiz. Mashina yurib turibdi, gazi bor, luks konditsioner. Hop, akkumulyator holati. Bog'lanasizlar qiziquvchilar bo'lsa mana. Oldi yaxshi motorlar. Hop, sakka diskka balon. Balonlar o'rta yursa bo'ladi. Yurgani 236 min yurgan. Motorlari yaxshi aka. Eshik holati. Hop, polik, sidina zavodsko, magnitofonlar bor. Arqani otsak bo'ladimi mayda? Bo'ladi, bo'ladi. Hoppa. Gazlari bor. Mana arqa salon. Mashinamiz bor ekan avtomat garovka. Bunday sanat mashinasi. Avtomat garovka rangi bor. 15 ming dollar o'rnida so'ralyapti. Hop, do'stlar, mana gaz balon 65 talik, choklari joyida turibdi, arqalari yaxshi holatda. Tonirovkalar qilib, mana arqa aynalariga chiroyli qilib olib chiqishibdi. Chexol taqib olsa bo'ldi mashinaga. Gazlari bor, tayyor. Mana. Mashinamiz bor ekan, ahvol. Aka narxi nech pul? 4000 kami bor. Variantga chiqadimi bir ishonarli odam bo'lsa, bank orqali bitadi. Bir 1.5 2000 puli borga chiqaradi-a? Bo'ldi. Mashina qayerdiki? Paytaxtda. Paytaxtda mashinasi. Xo'p, bermaganimiz bo'ldim naqdga sir bo'lmasa, mashin bozor. 3.5ga bermadingiz. Hozirgi paytda mashin bozorda. Telefon raqamingiz? 94. 94lik 430 66. General penalarni beriladi, bo'laradi aka. Bozoringiz bersin. Xo'p. Telefon qila olasizlar, dokumentlari behijolat ekan. Hamma dokument bo'laverar ekan. Andijondan. Xo'p, 2007 yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar. Luksmi aka bu? Luks gidral aka, 5 konditsioner. Xo'p, kraskalari qanaqa edi? 10-15% bor yer berilar. 10-15% yer berida bor. Butun atak, balonlari yumshoq. Yurgani qancha? 245 ming. Ha, 245 ming. Motor yaxshi. Motorlari zo'r javob. Benzinda yurgan mashinada benzin. Tug'ilgandan beri gaz ko'rmagan. Benzinda, tug'ilgandan beri hali gaz ko'rmadi. Hozir ham benzinda. Bo'ldi. Balonni ko'rsatdik. Ishi holati mana. Xo'p, lilon poli chexollar qilingan. Yurgani 345 ming, magnitofonlar bor. Mana salon. Mana arqadan ko'rinishlar. Oz arqa bagaj ochildi-da. Mashina benzin. Choklari joyida. Balon kuluch damkirat turibdi. Narxi nechi pul aka buni? Buni 3400 dan tushib beramiz buni. 3400 kami bor. Variant yo'llari bormi?
Yetmiyor olsa bankdan çıkar. Bank orkali bir tarafında. Buraya yarımın pulu olsa bankdan çıkar. Buldu. Buraya yarımın pulu borgi bankdan çıkar. Maşini söyledi ki. Söyledi ki şahar. Çağırdı maşinası. Yap yok. Vermeyenimiz böyle yaptım nakdi sırbamız. 28 yarımı vermediz. Koşulsa yürüdü. Maşine benzinde. Telefon kulağı arasında. Telefon rakamız? 99'lik. 99. 49-86. 96. 49-96 rakamları telefon kulağı arasında. Pazarızı versin. H9 Lux 5 kanser. Kiraskalar qanaqa buni? 15% kiraska. Yili necha? 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Kaltaga yo'q ekan mashinani. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar Andijondan. Xo'p, mashina yurib turibdi. Yurgani qancha buni? 130 ming yurgan. Xo'p, akkumulyatori yaxshi, yangi, gazlari bor. Mashina yurib turibdi 2009. Mana do'stlar. Balonlar yangi. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, Lilolim poli chihol. Assalomu alaykum aka. Ichini bitta olib qo'ydik. 130 ming yuribdi. Magnitofon bor. Arqani. Ham yo'qi bor. Mana Lilolim chihol qilingan. Xo'p, zapaska bor, diskasi yo'q ekan. Gazi bor, 65 tali temir. Butun choklari pechaga kaltagi yo'q. 180 o'ziniki. Motorlari yaxshi. Bu sizga dehqonchilikmi, aka? Dehqonchilik mashina. Dehqonchilikda ham tirichimizda ham bo'laveradi. Narxi nech pul buni? 3800 kam bor deyapti. 3800 kammi bor? Motoriga 1 yilga javob. Dokumentlari behijolatda? Behijolat, dokument shu yerda bitadi. Shu yerda bitadi. Bo'ldi. Shu yerda nomida. Bo'ldi. Bo'lib berishga variant yo'llari bormi? Bank bor. Bank orqali bita olamiz. Yetmasa bankga beraveramiz. Bo'ldi. Bir 2000 pulimiz bo'lsa, qolganini bank orqali bita olamiz. Telefon raqamingiz? 99. 99lik 635 1967. 1967. Telefon qilish og'irsin aka. Mana bu ham bor. Bu ham bor. Bo'ldi. Bunisi yili necha? 2010 stalnoy rangda. Xo'p. Hozir mana oldiga o'tib ko'rsatamiz. 2010-yilda ishlab chiqarilgan stalnoy rangda. Prostoymi bu, luksmi? Prostoy luks qilingan. Ha, prostoy luks qilingan. Kiraska qanaqa bunda? 10% kiraska. Atrofidami? Chaqachuqlarga. Ha, chaqachuqlarga tepilgan. Kaltagi yo'q yo'q. Bu ham benzinmi? Bu benzin. Bu benzin. Akkumulyator holati. Motorlari yaxshi, rasxod yo'q. Bir yilga javob. Bir yilga javob. Motorlar yangi. Spark rul qo'yilgan. Spark rul. Knopkalar qo'yilgan, uni oynaga ochiladigan. Ha. Knopkalar qo'yilibdi mana. Prostoyda luks qilingani. Magnitofon bor, 85 ming yurgan. 85 ming yurgan. Mana arqa salon. Arqa ochiq ekan. Kalonkalar bor. Umuman gaz qo'yilmagan, benzinda yurgan. Faqat benzinda yurgan. Zapaskalari bordir aka. Buni ham. Bo'lsa bo'lsa to'g'ri. Mana. Mana qozonlar ham butun, chok ham. Qozonlar ham butun. Narxi necha pul bunisini? 3.5. 3.5 kami bor. Buni necha pulga berib yuboramiz endi? Bilmi? 3.5 nozini kam. Ushbu pastida bitadimi? Yon verida qilish olsin. 3.5 pastida bitadi. Pastida telefon qilish olsin. Dokumentlar behijolat, bu ham bank orqali bitaveradi. Bo'laveradi. Telefon raqam? Telefon raqam bunisiga? 99. 99lik 635 1967. Telefon qilish olsin. Bozorimizga. Xo'p. 2013-yil ishlab chiqarilgan prostoya bu. Prostoya. Qayerda kiraskasi? Orqada. Orqa kirilovda. Petnosi bor. Shopirni yonida eshikda. Rektopkaga jinday sachilgan. Qolgan joyi toza aka. Yurgani qancha buni? 260. 260 ming yurgan, yumshoq balonlar qo'yilgan. Motorlari yaxshimi aka? Motorlar qo'yilgan, yaxshi deyishdi. Dehqonchilik.
Xo'p. Mana do'stlar. Gazi bor. Motori yaxshi deyishdi. Akkumulyator holati, motori. Marhamat. Xo'p. Ishi holati mana ko'rib turibsizlar, mashina prostoy. Lilolim chigollar qilingan barbor. Xo'p, yurgani 261 ming yurgan. Magnetofon bor, do'stlar. Qiziquvchilar bo'lsa, bo'lmasa telefon qila olasizlar mana. Salon. Akam, arqani bir ochaylik. Yurtda ochiladi. Vo, ochilarkan ekan o'tkada. Oppa. Tanirovkalar qilib qo'yibsizlar mana, chiroyli qilib dehqonchilik. Gaz balon temir 65 talik zapaskalar chang bosib turibdi endi. Pastga tushmagan. Tushmagan-a? Mana chokilari. Narxi nech pul endi buni? 4200. 4200 kami bor. Kelishtirib beramiz a. Dokumentlari behijon. Xo'p, bermaganimiz qancha bo'lyapti? Bir mahalla kuydanmi, o'tgan bozormi? 3700 ga bermadingiz. Qo'shilib qolsa yurib qoladi. Variant yo'llari bormi bir ishonali odam bo'lsa? Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 90lik. 549. 3159. Telefon qilish og'irsin. Qayerda mashinasi? Marhamat. Marhamatda mashinasi. Bozoringizni bersan ekan. Aka, yili nechchi buni? 2004. 2004. Tikoda puliga berib yuboramizmi buni? Berib yuboramiz. Gap yo'q, oq rangda. Bu luksa? Luks. Luks konditsioner tikoda puliga yumshoq balonlari bilan. Ko'p qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi endi petnov bor, asos sapachovlarida bor. Sapachovlarda petnov bor. Xo'p, oldi arqa butun. Ishi holati million pulli chigullar qilingan. Xo'p, 380 ming yuribdi, magnetofon bor. Gazi bor? Bor, gazi bor. Luks konditsioner. Ha, jinday qaror kerak ekan. Bunday qilib qo'ysa. Bo'ldi, akkumulyator holati. Changi bilan turib ketgan. Shunga ham o'ylab yap ketishar. Dehqonchilikmi bu? Dehqonchilik. Gap yo'q. Gazi 65 talikdir. Ha, dahol. Temir. Temir. O'tadiganidan. Narxi nechi pul? Narxini shu 28 deylik. Kami bor. 2800 kami bor. Kelishtirib beriladi. Beramiz. Xudo xolasi dehqonchilik, dokument behijolat. Behijolat. Variant yo'llarichi? Variantga ham o'ynaveramiz. Nechi pul beramiz oldin? 1.5 mingga bo'lsa variantga ham o'ynab ko'ramiz. Qanchagacha? 6 oygacha. 6 oygacha 1.5 ming puli borga variantga chiqa oladi. Telefon qila olasizlar. Qayerda mashinasi edi bu? Qo'rg'ontepaniki. Qo'rg'ontepaniki. Gap yo'q. Bermaganimiz bo'lyaptimi aka mana shu bozorda? Sir bo'lmasa. 400 ga bermadim. 2400 ga bermadingiz mana shu bozorda. Telefon raqamingiz? Oz-oz ko'rsatib, 97lik. 97lik? 995. 995. 12. 26. 26 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersan aka. Xo'p, aziz obunachilar, mana ko'rib turibsizlar Andijon mashina bozoridan, Matislardan, xudo xolasa. Kraskalari qanaqa bo'ldi? Kraskasi bir 15%. Ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Butun xudo xolasa. Yili nechchi edi? 2002-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar. Gazi yangi gaz. Butun gazlari bor. Motor qilingan, akkumulyator holati mana. Zo'r. Oldilari haqiqatda mana butun holatda, gazlari bor, temir 65 talik aka. To'rtta balon yangi, qalqon. Mana balonlari. Xo'p, ichki holati. Mashina luks ekan-a? Luks, bes konditsioner. Eshik holati, polik, chixol. Xo'p. Magnetofon 442 ming yurgan. Chokilari joyida. Arqani ochsak bo'ladi maydan? Ha, kalitni ham ochiladi. Kalitni ochamiz ekan.
Chihol polik lilonu. Chihol polik lilonu qilingan. Mana arqadan ko'rinishlari. Hamyon bopida endi bu, ha? 65 talik gaz balon temir. Ulardan bo'ldi gaplar. Mana salonda ham bir ko'rsatib bek. Bitta bo'lsa yuradi, naqadu. Narxi nech pul aka? 2400 dollar. Berib yuborasiz. 2400 dollarga ketadi, telefon qila olasizlar ekan. Bank ham bera oladi, 12-13 million ham bera oladi. Bo'ldi, 12 million, 13 million bank orqali. Sizga nech pul beramiz aslında? 1400 dollar. 1400? Yurishtirdi ichlarini ham. Zo'rdi. Gap yo'q. Telefon qila olasizlar. Oldindan aşı bir 1300 1300 naqpul qilsa 2400 ga beradi. 2400 ga berasiz. Generalni beriladi. Bera oladi. O'tkazib olsa ham arzonmi bu? Ha, uji arzon. Ha, arzon bo'ldi. Telefon raqamingiz 99. 99 lik 009 009 03 03 61. 61 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersangiz. Xo'p.